Komentariyalarni o'qib chiqdim. Ko'p komentariyada yozishadi. Angliyaga borish qanday yo'llar? O'zbekistondan Angliyaga borish sal murakkabroq, faqat migratsiya orqali borish mumkin. Chunki ham xavfsizroq, ham ishonchli. Agar Yevropadan bormoqchi bo'lsangiz, любой qayerda bora olasiz. Turist viza yoki student, yoki shunchaki viza olish osonroq, xullas. Lekin ishchi viza olish Yevropadan sal qiyinroq. Chunki aynan siz bir joyda qonuniy ishlab soliq to'layotgan bo'lishingiz kerak. Shuning uchun O'zbekistondan davlat tomonidan ketganingiz yaxshiroq. Shunaqa gaplar. Hozir bu Angliyadaman. ishlar qanaqa? Masalan, turist viza bilan borib ishlasam bo'ladimi, deyishadi. Bo'ladi, agar tanishingiz bo'lsa, ishlashingiz mumkin. Kabobxonalarda, turk oshxonalarida ishlashingiz mumkin. Yoki delivery qilishingiz mumkin, dastlabki xizmati. Qurilishda ishlash mumkin. U ham faqat tanish bilish bo'lsa, agar o'zingiz turist viza bilan borib ish topishingiz ancha qiyin. Chunki men bir tanishim ko'p joyga uchrashgan, vizasini ko'rib otkaz berishgan. Oyligi yaxshi edi. Shuni hisobiga ham sal qiyinroq turist viza bilan borib ish topish. Tanish bo'lsa borgan yaxshiroq. Agar bo'lmasa ish topolmay qaytib ketganlar ham ko'p. Turist viza bilan. Omadli ish topsa ish chiqadi. Hammasi Xudodan. Endi ko'pchilik yana aytadi, Kanada yaxshimi, Angliya yaxshimi deb. Men aytadigan bo'lsam, Angliya ming marta yaxshi. Har tomonlama yaxshi. Yashash, arzon kiyim kechish, ya yeb ichish, yotoqxonalar, hammasi bu Angliyada endi qimmatmas, o'ziga yarasha. O'zini sharoitiga yarasha Angliyada. Lekin Kanadada oyligi kam, lekin unaqa solishtiradigan bo'lsak. Çünkü 2000 dolar geçe o top etti oldu. 2000 dolar Kanada dolarında. Eğer başka devletteki Uzbekistan'da biznesiz buysa Kanada'ya bu araştırma masrafı birerdim. Çünkü Kanada'ya bu organlar sıra iş top iş, işkece oylaş bitiş, yaş oylu oluş, kıyında. Kuruluşta zor top etti. Hemen bir tane kuruluşa kırk bit olmadı da. Ancak bir iki oy iş top işleyen vakti gitti. Dastlabki ishlarga yo'llar ham DoorDash'dagi akkauntlarini hozir salgina problemaga ham blok qilib qo'yibdi ekan. Shuning uchun sal qiyinroq va murakkabroq. Agar oila bilan borsa Kanadada qiynalib qoladi. 1000 2000 dollar bilan borsa ham yetmasligi mumkin. Ish topib joylashib ketgunga qadar. Mutaxassisligi bo'lsa, kasbi bo'lsa Kanadaga borgan yaxshiroq. Ya'ni ofisli ishlarda ishlaydi. Mayit moş bulganım Angliyadan kura, Kanada'dan kura Angliya yaşı. Şu şaka hareket kıyanız yaşı yok. Çünkü ben Angliyada yaşap vaziyetini kurup, şaravutlarını bilip hem zor şakar, hem kadimi ve tarihi şakar. Aylanışke boru edilen joylarda son minti aylanıp ülgürmesizim. Yüreğim çıroylu. Kurkem şakardım hoşumanda, hullasın. Ham pul yani kurkam. Shunaqa gaplar. O'rtoqlar, agar migratsiya tomonidan O'zbekistondan turib boradigan bo'lsanglar, boringlar, men tavsiya qilaman. Shu qishloq xo'jaligi ishi bo'yicha bormoqchi bo'lsanglar, keyinchalik o'sha ish beruvchi bilan gaplashib, men chiqmoqchiman. Ya'ni o'zim chiqib ketmoqchiman, ya'ni viza qilmoqchiman, dokument qilmoqchiman deb ruxsat so'rasanglar, xo'p deydi. Keyinchalik o'sha yerdan o'zbek bolalarni topib qurilishga ishga kirsanglar ham bo'ladi yoki qanaqadir supermarketlarga ishga kirsanglar ham bo'ladi. 6 oylik viza tugashiga 2 oy qolganda shu ishni qilganinglar yaxshiroq. ID kartaga dokument qilganinglar yaxshiroq. Kanadaga jana qiziq ko'rmanglar. Sizlar o'ylaydigan qop-qop pullar makon emas. Amerikani shunaqa deyish mumkin, lekin Kanada unaqa emas. Kanada'da ancak hayot qiyinroq. Shuning uchun ham o'zbeklar kam. Ya'ni kasbining ustalari bor edi Kanadaga, atak shunchaki qiziqishga borib ish topaman deydiganlar kam. Bunaqa qilishni men tavsiya qilmasdim. O'zim mana nechta davlatga borgan bo'lsam, tavsiya ham aytyapman, lekin aqlli qilib maslahat berib nima qilayotganim yo'q. Bor gapni aytyapman. Kim qabul qilish, qabul qilmaslik hammani o'zini orqasiga havola. Shunaqa gaplar.